Real baribir shu yulduzni oladi. Real rahbariyati yozda himoya chizig'ini kuchaytirish bo'yicha ish olib boradi. Madridliklar o'yin qanotkasi Liverpool futbolchisi Trent Alexander-Arnoldni olib kelishni mo'ljallagan. 25 yoshli futbolchining Liverpooliklar bilan shartnomasi yakunlanmoqda va u Qirollik klubiga o'tishga moyil bo'lgani uchun hamkorlikni uzaytirmaydi. Real ayni paytda o'yin qanot himoyasi to'p tepayotgan 32 yoshli Dani Carvajal o'ynamoqda. Madridliklar shartnomasi tugayotgan ispan futbolchisi bilan kelishuvni uzaytiradigan bo'ldi. Shunga qaramay, Real Trent Alexander-Arnoldni olish fikridan qaytmaydi. Madridliklarni aslida 70 million yevroga baholanayotgan yuqori malakali o'yinchini erkin agent sifatida bepul olish imkoniyati qiziqtirmoqda. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga ham unaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Husayn Narchayev operatsiya qilindi. Qachon safga qaytishi ham ma'lum. Neftchi klubi hujumchisi Husayn Narchayev jarohat sabab oxirgi paytlar jamoasiga yordam bera olmayotgandi. U O'zbekiston U23 terma jamoasi safidan Parij 2024 Olimpiadasida ham jarohat bilan o'ynagan edi. Chempionat Aziya olgan ma'lumotiga ko'ra, Narchayev Moskvada tizzasidan operatsiya qilindi. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tgan 22 yoshli futbolchi taxminan 5-6 haftada mashg'ulotlarga qaytadi. Husaynga salomatlik va tezroq katta maydonga qaytishni tilab qolamiz. Rossiyada legionerimizni nega o'ynatishmayapti? Rossiya Premier Ligasi vakillari siyosiy sanksiyalar tufayli Yevropa miqyosidagi musobaqalarda ishtirok etmayotgan bo'lsa-da, bu mamlakat chempionatiga kelayotgan futbolchilar oqimi to'xtagani yo'q. Yuqori divizionda o'ynayotgan 16 jamoa chempionat uchun 438 nafar o'yinchini qaydnomadan o'tkazgan bo'lsa, shulardan 40%, ya'ni 175 nafari xorijiy davlatlardan kelgan charmtob ustalari hisoblanadi. Ma'lumotlarga qaraganda, yozgi transferlar vaqtida rus klublariga 47 nafar legioner kelib qo'shilgan. Ularning eng ko'pi 7 nafari Braziliya futbolidan yetishib chiqqan o'yinchilardir. Rafael klublari Argentina va Urugvay bozorlarida ham faollik ko'rsatmoqda. Rossiya klublari nazaridan Markaziy Osiyodan yetishib chiqayotgan iqtidorlar chetda qolayotgani yo'q. Yozgi transferlar davrida Rostov Tojikiston milliy terma jamoasi darvozaboni Rustam Yatimovni o'z safiga qo'shib oldi. O'zbekistonning yosh o'yinchilaridan Sherzod Esonov va Ali Sheroziyev Premier Liga debyutantlari Akron va Ximki jamoalar taklifini qabul qildi. 23 yil kuni Akron futbolchisiga aylangan 21 yoshli markaziy yarim himoyachi Sherzod Esonov Italiyaliklar jamoasiga singib ketdi. U Premier Ligada 5 ta mamlakat kubogi musobaqasida 4 ta o'yinda ishtirok etdi. 26 avgustda Ximki transfer qilgan 23 yoshli hujumkor futbolchi Alisher Odilovning debyuti ancha cho'zilmoqda. Moskva viloyati jamoasiga qo'shilganiga qariyb 1 oyga yaqinlashgan bo'lsa-da, iqtidorli futbolchimiz na Premier Liga na Rossiya kubogida ko'rindi. Tabiiyki, katta umidlar bilan legionerga aylangan futbolchimiz atrofidagi vaziyat o'zbekistonlik futbol ishqibozlarini ham qiziqtirib qo'ydi. Rossiya futbolini yoritib kelayotgan Bombardier va Futbol 24 kabi saytlarning insiderlarga tayanib ma'lum qilishicha, Alisher Odilovning asosiy tarkibga kirish uchun kurashda tajribali o'yinchilarga imkoniyatni boy berayotgani ma'lum bo'lgan. Insider Ivan Karpovning ta'kidlashicha, 23 yoshli o'zbek legionerning jamoa bilan hech qanday muammosi yo'q. Klub rahbariyati uni ma'lum muddat yoshlar jamoasi bilan mashg'ulotlarda ishtirok etishga jo'natgan. Tez orada Alisher yana asosiy tarkibga qaytarilib, umumiy guruh mashg'ulotlarga jalb qilinishi haqida ma'lumotlar ham chiqa boshladi. Eslatib o'tamiz, joriy mavsum Rossiya chempionatida 5 nafar o'zbekistonlik legioner to'p tepmoqda. Ular orasida Abosbek Fayzullayev CSKA'ning asosiy figurasiga aylangan.